Assalomu alaykum. YouTube'da bizni kuzatib borayotgan aziz tinglovchi. Iltimos, videoroliklarimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosib, bizning kanalga obuna bo'lish yodingizdan chiqmasin. Men taqvoda adashdim. Ustozim, birdan yur bir joyga boramiz dedilar. Hayron bo'lib ergashdim. Oxiri sabrim tugab, "Aka, qayerga ketyapmiz o'zi?" dedim. Bir tanışım bor. Qalin joram. Taqvoli oila. Bo'yi yetgan qizlari bor ekan. Yaxshi kuyov bo'lsa, dalolat qiling degandi. Sovchilikka boramiz dedilar. Hayratim yana oshdi. Nima? Meni ko'nglimga qaramaysizmi? Deyishimni bilaman, kulib yubordilar. O'zim ham uyaldim lekin. Xullas, aytilgan manzilga keldik. Kichik hovli. Ozoda. Sarishdi. Ayrimlar ta'mirtalab eski hovli desa, meni tilimda juda faizli degan bo'ladi. Chunki insonlarni uy joyiga qarab baho bermayman. Bir kishi bizni ichkariga taklif qildi. Sherigim bilan juda qalin ko'rishdi. Ularning gap so'zidan qalin birodar ekanliklari yaqqol sezilib turardi. Men xijolatomuz so'rashdim. Biroz xijolatdaman. Bunday uchrashuvga na tayyor edim va na kutgan edim. Uyga kirdik. Mezbon bir oz baland ovozda mehmon dedi. Darro narigi xonada choynak ovozi eshitila boshladi. Mashalloh. Uydagi tarbiya va boshqaruv meni hayratda qoldirgan edi. Ular yoshlikdagi voqealarni eslashib o'tirishar, men esa xuddi ko'rinmas odamdek ular meni payqamasdi. Bir ozdan so'ng suhbat menga aylana boshladi. Ustozim shuncha tanishlari orasidan birodariga meni ravo ko'rganini va menga qanchalik ishonishini faxr ila gapirardi. Men esa shu onda bu yerdan g'oyib bo'lib qolsam-u, xijolat chekmasam derdim. Shu payt oshxonadan 3 marta tiqirlagan ovoz keldi. Mezbon men hozir deya turib ketdi. Sherigim qizi juda yaxshi qiz, odobli. Bu uyda erkak boshliq. Shu sababli xonadonda tartib bor dedilar. Shu on xona burchagidagi kitob javoni meni xaloskorim bo'ldi. Ahamiyat bermagandek o'rnimdan turdim va kitob oldiga keldim. Birin-ketin razm solar ekanman, eng chetdagi eski Qur'onga ko'zim tushdi. Qo'limga oldim. Ichini ochib razm soldim. Kitobning varoqlari deyarli titilib ketgandi. Shu ondayoq tanamni titroq bosdi. Ayrim sahifalarni siyohi ko'rinmay ketgandi. Diqqat bilan razm solsam, jahannam haqidagi oyatlar ekan. Ushbu Qur'on kitobini o'qigan inson aynan shu joyga kelganida ko'zidan duv-duv yosh to'kilib, varoqdagi harflar oqay debdi. Meni tanam endi muzlay boshlagandi. Shu payt mezbon patnisda choy va alla nimalarnidir olib kirdi. Uning yuzida mamnuniyat bor edi. Men u kishiga tikilib, "Bu Qur'onni kim o'qiydi?" dedim. U kishi taajjublanib, "Qizim," dedilar. Ko'ksimga havo tiqildi. Shu ondayoq ko'zimga yosh to'ldi. Agar bir nafas olsam, yig'lab yuboraman. Shunday ham bo'ldi. Kechirasiz. Men ketishim kerak deb uydan chiqib ketdim. Ular hayratda. Men esa ko'z yoshda. Ko'chada yig'lar ekanman, ko'ksim tez-tez to'lib ketar, bir xursinsam, ko'z yoshim shashqator bo'lardi. Ko'p o'tmay, ortimdan ustozim chiqdi. "Nima bo'ldi?" dedilar, tushunar-tushunmas. "Men bunday qizga mos emasman. Bu qadar taqvo sohibasi meni qo'limda xor bo'lsa, ertaga Allohga nima deb javob beraman? Bu qiz haqiqiy solih va zohid insonga munosib. Meni kechiring," dedim. Yo'l-yo'lagay ming xil xayol bilan uyga keldim. Xonamda mushafim turardi. Yangi va tiniq. Yana ko'zlarim o'zimga bo'ysunmadi. O'zimga achindim. Meni halok bo'lganim shu. Men taqvoda adashdim.
Ha azizler, men taqvoda adashdim. İbratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. İbratli hikoya kanali. İbratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.